Olis joydan aka, charchamayapsiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qayerdasizlar? Assalomu alaykum. Ye? Yuribsiz? Tanidingizmi? Ha, tanidim. O'zim keldimda. Rahmat. Uch kishi ekan bu insonlarni. Qayerdansizlar? Ya, biz Farg'onadanmiz. Farg'ona qayerdan tog'a? Farg'ona Toshloq rayonidan. Toshloqdan. Ha, yaxshi. Hojim, assalomu alaykum. Ko'pchilik ekansizlar, ha? Farg'onaliklar hammamiz, aka ukalar. Qani sheriklar ketadigan? Sherik ha o'zi. Ha, bitta o'zingiz. Bitta o'zi. Yo'q, hormang. Ha, bitta o'zingizga qarang, shuncha insonlar поддержка da. Yaxshi. Ha, ukam ketadi 17-ga. Hop, nima deyapmiz? Nima xizmat bizga? Bunaqada aeroportdan registratsiya. Luchga, ha? Ko'nglingiz to'q. Inshaalloh. Rahmat. Alo, xudo xohlasa, sizlar mana shu ekrandagi nomerlarga bitta telefon qilasizlar 22:00 ga. Aka, WhatsApp ishlayaptimikan? WhatsApp ishlayapti, hamma yo'q zo'r, Xudoga shukr gap yo'q. Ammo undan Mana shu oldin yerda ham ikkita necha bolani marta olib. odamni olib borib, akam chiroyli qilib jo'natdi. Ikkita bola ketdimi? Uch kishi ketishdimi? Uchta bolani jo'natishdi. Zo'r. Bironta problema Yo'q, yo'q. yo'q. Inshaalloh bundan keyin ham problema bo'lmaydi. Rahmat, rahmat. Поддержка Zo'r qilib tursanglar bo'ldi. Layklar bosyapsizlarmi? Gap yo'q, hammamiz. Agar qarshi emasmisizlar videoni syomka qilganimni qo'yiladida bu. Rahmat. Tog'a, sizga bu safar biznes Sankt-Peterburgdan prima hozir kelib, bugun 5-oktyabrmi? 5-oktyabr. 5-oktyabr. Ha, sizga bugun eshiklarni ochib beraman. Chiqing tog'a. Akamlar bilan xayrlashib oling. Ha, joninglar sog' bo'lsin. Akalar, biz qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Maksimal darajada aloqaga chiqaverasizlar. Bizdan bilet olgan, olmagan insonlarga ham xizmat qilamiz. Rahmat shunchalik qaranglar mana. Kiring endi, choy ichib ketinglar endi. Inshaalloh keyin Aka, bitta duo qiling. Ilohi omin. Safarlaring bexatar bo'lib, eson-omon, sog' salomat yetib Amin. olgin. Oq yo'l bersin. Sizlar ham Sog' bo'linglar akalar. O'zinglar ehtiyot qilinglar. Xo'p, chiqing. Qo'llab-quvvatlasin. Biznes klass bu yog'i. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, hojim. Yaxshi O'zingiz ehtiyot to'ylar, qiling. bo'p, Bemalol qilaverasizlar. Xo'p. Hop, hop, Xo'p. sog' bo'linglar. Yaxshi. Xo'p bo'ladi akalar. Omad birliginglarga ko'z tegmasin. Shunchalik поддержка qilib chiqqanlarga rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p.